Assalomu alaykum. Turfa olam, bugun sizga siz orqali bizga yetib kelgan bildirishlar va takliflardan kelib chiqqan holda o'zbek nomini shakllanish haqidagi tarixiy ma'lumotini taqdim etadi. Ushbu tarixiy ma'lumotlarni umumiy o'rta ta'lim maktablari uchun sinov darsligidan olganimizni sizga bildirgan holda mavzuni boshlaymiz. O'troq o'zbeklar tojiklar kabi O'rta Osiyoning eng qadimgi xalqlaridan biridir. Ular Jayxun, Amudaryo va Sayxun, Sirdaryo oralig'idagi O'rta Osiyo hududida yashagan Baktriylar, So'g'dlar va Xorazmiylarning avlodlaridir. O'rta asr davridagi yozma manbalar Movarounnahrning asosiy aholisini tavsiflash uchun odatda turk va tojik atamasidan foydalanadilar va bu bilan O'rta Osiyodagi ikkita asosiy etnik birikmani belgilaydilar. Ularning tarkibiga asrlar davomida turli etnik qatlamlar kirar edi. Ilk yozma manbalardagi ma'lumotlarga, shuningdek, arxeologik va antropologik materiallarga asoslanib shuni aytish mumkinki, Baktriyaliklar, So'g'dlar, Xorazmiylar, Farg'onaliklar va Qang'uylar o'zbek elatining tarkib topishida dastlabki asosiy etnik qatlam bo'lishgan. Keyinchalik turli davrlarda Movarounnahrga ko'chib kelgan qabilalar yangi qatlam bo'lib qo'shilishgan. 11-12 asrlarda tarkib topgan o'zbek elatiga keyinchalik yangi qatlamlar kelib qo'shildi. Bu davrda ko'plab turk-mo'g'ul qabilalari, shu jumladan 16 asr boshlarida Shayboniyxon boshchiligida Dasht Qipchoqdan Movarounnahrga ko'chib kelgan qabilalar o'zbek elati tarkibiga kirgan eng muhim qatlamlardandir. Hozirgi O'zbekiston yerlarida turli davrlarda boshqa elatlar, yunonlar, arablar, mo'g'ullar ham yashashgan. Ular mahalliy aholi bilan qo'shilib, asta-sekin singishib ketishgan. 16 asrda va shundan keyin qoraqalpoqlar, qozoqlar, turkmanlar va qirg'iz va qirg'izlar guruh-guruh bo'lib, ba'zan esa mahalliy aholi bilan qo'shilib yashashgan. Asrlar davomida turli xalqlarning vakillari o'zaro xo'jalik va madaniy aloqalarda bo'lib kelishgan. 16 asr boshlarida Movarounnahrga ko'chib kelgan turk-mo'g'ul qabilalari o'zbek nomini olib kelishdi. Keyinchalik bu nom etnik ahamiyat kasb eta boshladi. Ammo bundan o'zbeklar elat sifatida 16 asrning boshlaridagina shakllandi degan ma'no kelib chiqmaydi. Shuning, xalqning tarixi uning nomidan qadimiyroq bo'lishini tasdiqlovchi misollarni boshqa ko'pgina mamlakatlardan ham keltirish mumkin. Ana shunday misollardan biri Movarounnahrdir. Hozirgi O'zbekiston yerlarida keyinchalik o'zbeklar deb atalgan aholi juda qadim zamonlardan yashab kelishgan. 13 asrning 80 yillari, 14 asrning boshlarida o'zbek atamasi Dasht Qipchoqning turk-mo'g'ul ko'chmanchi va yarim ko'chmanchi aholisining umumiy nomi sifatida arab va fors tilidagi asarlarda qo'llana boshlangan. O'zbek etnonimining kelib chiqishi va mohiyati xususida turli fikrlar mavjud. Olimlarning bir guruhi bu atamaning kelib chiqishini Oltin O'rdaning mashhur hokimi O'zbek xon nomi bilan bog'laydilar. Boshqa bir guruh olimlar o'zbek atamasi Dasht Qipchoqning sharqiy qismida vujudga keldi va bu yerda yashovchi barcha turk-mo'g'ul qabilalariga nisbatan qo'llanilgan deb hisoblaydilar. 3-chi guruh tadqiqotchilar Dasht Qipchoqdagi turk-mo'g'ul aholisi uchun umumiy nom sifatida o'zbek atamasi 13 asrning oxirgi choragida, ya'ni o'zbek xondan ilgari vujudga kelgan deb ta'kidlaydilar. Ammo deyarli barcha tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, 16 asrning boshlarida Dasht Qipchoqdan Movarounnahrga ko'chib kelgan turk-mo'g'ul qabilalarining bir qismi asta-sekin mahalliy turk aholisi bilan singishib ketib, turk aholisi tarkibiga so'nggi asosiy qatlam bo'lib qo'shilgan. Shu bilan birga ularga o'z nomini bergan, ya'ni o'zbeklar. Shimoldan kelgan ko'chmanchi qabilalar asta-sekin o'troq bo'la boshladilar. Ular Movarounnahrga kelgan dastlabki yillardayoq Samarqand, Buxoro va O'rta Osiyodagi boshqa markazlarning aholisi singari ko'chmanchi zodagonlarning va Shayboniylar yangi hukmron sulolasining vakillari sifatida tilga olina boshladilar. Ammo ko'chib kelgan qabilalarning bir qismi ancha vaqtgacha ko'chmanchilik va yarim ko'chmanchilik turmush tarzini tark etmadilar. Ko'chmanchilarning qishloq deb ataladigan ilgarigi qishki manzilgohlari asta-sekin doimiy istiqomat joyiga aylana boshladi. U yoki bu qabila o'troq bo'lib qolgan joylar shu qabilaning nomi bilan atala boshladi. Qo'ng'irot, Mang'it, Qipchoq, Do'rmon va shu singari aholi yashaydigan joylarning nomi ana shu tarzda kelib chiqqan. Siyosiy vaziyat, ijtimoiy iqtisodiy omillar va tashqi siyosat sohasidagi katta voqealar etnik tarixga katta ta'sir ko'rsatdi.
17 asrning oxiri, 18 asrning birinchi yarmida hozirgi O'zbekiston hududida siyosiy parokandalik avj oldi. Ichki urushlar mamlakat iqtisodiyotiga halokatli ta'sir ko'rsatdi. Irrigatsiya inshootlari vayron bo'lib, ayrim viloyatlar va hatto Samarqand, Buxoro, Xiva singari yirik madaniy markazlar huvillab qoldi. Natijada ayrim joylarning aholisi tinchroq joylarga ko'chib keta boshladi. Bularning hammasi etnik rivojlanish jarayoniga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Xo'jalik va etnik madaniy aloqalar buzildi. Shu davrda O'rta Osiyo hududida yashagan xalqlar hayotiga 1720-yildan 1758-yilgacha hukmronlik qilgan Jung'oriyat davlati ko'chmanchilarining bostirib kirishi kuchli ta'sir ko'rsatdi. Bu davlatning asosiy aholisi oyratlar, uyg'urlar va qirg'izlardan iborat edi. O'rta Osiyolik mualliflar, keyinchalik esa Rossiya tarixchilari ularni kalmiqlar deb ataydilar. Kalmiqlar kelishi bilan qozoqlar, qirg'izlar va qoraqalpoqlar o'z yerlaridan ommaviy tarzda quvg'in qilindilar. 1723-yilda xonavayron bo'lgan jung'orlar tomonidan Sirdaryoning quyi oqimiga quvg'in qilingan qozoqlar va qoraqalpoqlar majburan Movarounnahrning markaziy viloyatlariga ommaviy tarzda ko'chib kela boshladilar. Eron qo'shinlarining bostirib kirishi natijasida ham O'rta Osiyo aholisining tabaqalanishida muayyan o'zgarishlar ro'y bergan. Eron podshosi Nodir shohning harbiy yurishlari mahalliy xalqlarga katta talofat yetkazgan. Buxoro va Xiva xonliklari aholisi chet el qo'shinlariga qarshi mardona jang qilgan. Ammo ana shu xonliklar va hozirgi Turkmaniston hududi vaqtincha Nodir shoh hokimiyati ostiga o'tdi. Bu esa ommaviy kulfat keltirdi va tub aholini o'z joyidan ko'chishga majbur qildi. 18. asrning ikkinchi yarmida Nodir shoh vafotidan va Jung'oriya xonligi barbod bo'lganidan keyin o'lkaning ichki siyosiy vaziyati asta-sekin o'zgarib, iqtisodiy hayotni jonlantirish uchun sharoit vujudga keldi. Mojarolar va urushlar paytida ko'chib ketgan aholining bir qismi o'z joylariga qaytib kela boshladi. Xonliklarda markaziy hokimiyat rolini kuchayishi, eski irrigatsiya shaxobchalarini tiklash va yangilarini qurish, ko'chmanchi va yarim ko'chmanchi qabilalarning o'troq turmush tarziga o'tishlar uchun shart-sharoit yaratdi. O'troqlik esa butun turmush tarzining o'zgarishiga, o'troq qishloq va shahar aholisining yaqinlashuviga, qabilalar tarqoqligiga barham berishga sabab bo'ldi. 18. asrning oxirlari va 19. asrning birinchi choragida etnik guruhlar umuman muayyan qiyofaga ega bo'lib, bu qiyofa O'rta Osiyo Chor Rossiyasi tomonidan bosib olingan davrgacha o'zgarmay qoldi. Murakkab etnik jarayon umuman shunga olib keldiki, Dashti Qipchoq qabilalari asta-sekin O'zbek degan umumiy nom bilan atala boshladilar. Va bu nom O'rta Osiyo ikki oralig'idagi qadimiy o'troq turk tilida gaplashuvchi aholi tomonidan qabul qilinib, uning ilgarigi turk nomi o'rnida ishlatila boshlandi, ya'ni o'zbeklar nomi bilan. 16. asrning oxirlarida Buxoro xonligining butun aholisi turklar va tojiklarga bo'lingan bo'lsa, keyinchalik 17. asrning oxirlarida tarixchilar faqat o'zbeklar va tojiklar nomi bilan atay boshladilar.